Ukrayna o'zi idora qilayotgan hududlar bilan NATO'ga qo'shiladigan bo'lsa va bundan keyin Rossiya har bitta harakati oldinga tashlagan bir qadami bu NATO'ga hujum bilan baholanadi. Rossiya NATO bilan urushga tayyormi? Mening nazarimda urushga tayyor emas, chunki Rossiya juda ko'p bayonotlar, qizil chiziqlar haqida gapirdi. NATO tomonidan juda ko'p bu chiziqlar bosib o'tildi ham. Bugungi kunda Rossiya NATO bilan haqiqatda bir urushga qodir emas. Uning juda ham bir yuksak texnologiyalarga asoslangan qurollari mavjudligini ko'rib turibmiz. Bu qurollar bugungi kunda Isroil tomonidan masalan yaqin shartdagi davlatlarga nisbatan yoki guruhlarga nisbatan ishlatilyapti. Ishlatilganda ham samarali. Pejellar portlab ketyapti. Pejellar portlayapti. Rossiyada. Men endi tushundim Vladimir Putinning mobil telefon tutmasligini. Shuning uchun bu hatto shu Rossiya o'zining qurolli kuchlarida ham zamonaviy telefonlardan foydalanishni cheklagan. Ahvol xavfsizmi? Ha, shuning uchun bugungi kunda mening nazarimda NATO ham bu urushga tayyor emas. NATO ham chunki agar NATO urushni istaganda Ukrainaning yonida turib hattoki bahona bor edi. Qurolli kuchlarini tashlashi mumkin edi uni himoya qilish uchun. Hatto mana Fransiya prezidenti ham ko'p bor bayonot berdi, men qo'shinlarimni kiritaman degan, lekin Amerika Qo'shma Shtatlari menimcha maqsad berdi, bu yadroviy urushni keltirib chiqaradi. Bu NATOni bugun Ukraina tarafida turib jang qilmasining asosiy sababi faqat yadroviy qurollar va Rossiyaning o'sha bu tiyib turish vositasi g'arb mamlakatlar. Agar mana shu bugun Rossiya raketa texnologiya sohasida Pentagondan ilgarilab ketmaganda yoki mana shu yadroviy qurollar bo'lmaganida bugun o'sha Rossiya murakkab ahvolda qolgan bo'lishi mumkin edi. Endi boyagi savolni o'sha yakunlab qo'yish uchun masalan hozir Odessa siz bilan ko'p suhbatlarda aytasiz, Rossiya Odessani ko'zlayapti deb. Lekin Ukraina mavjud hududlari bilan NATOga qo'shilsa, Odessa ham NATOning 5-chi bandiga tushib qoladi. To'g'ri. Ya'ni himoya bandiga tushib qoladi va Rossiya u yoqqa juda o'ylash kerak bo'ladi. Mana shu tarafi qanday yo'l tutishi mumkin Rossiya? Deylik Ukraina hop bo'ldi mana shu yerlardan voz kechdim desa-da endi. Shunda voz kechdim ham qanday? Bu yerda Rossiya suverenitetini tan olmaydi. Rossiya okupatsiya qilgan yerlar deb e'lon qiladi. Xuddi o'z vaqtida Germaniya Federativ Respublikasi GDRni vaqtinchalik SSR deylik hukmidagi zona deb e'lon qilib o'zi NATOga qo'shilgan edi. Oxir oqibat 90-chi yillarda yana GDR ham unga qo'shilib oldi. Ammo Rossiyaning harakatlari qanday? Yoki Rossiya Abdulvalik buni so'rayotganim yoki G'arb shunday tushundimi? Ukraina NATOga a'zo bo'lsagina Rossiya to'xtaydi deb tushunyaptimi? Yo'q, bu yerda ko'proq Ukraina talab qo'yapti. Ya'ni biz NATOga qabul qilinmas ekanmiz, bizni Rossiya tobora yemirib boradi yoki o'ziga qo'shib oladi degan bir qo'rquv hadiklar bor Ukrainada. Chunki ko'ryapti, boya sizga aytib o'tganimizdek 94-chi yildagi mana xavfsizlik kafolati berildi, lekin amalda yo'q. Faqat qurol-yarog' berish bilan cheklanyapti Ukrainani himoya qilish uchun, lekin bugungi kunda mana Ukraina juda ham bir murakkab ahvolga solinib qoldi. Va aytishim kerakki, endi Rossiya hech qachon Odessa bilan birgalikda Ukrainani NATOga berib yubormaydi. Ya'ni NATOga kiradigan bo'lsa ham, NATOga mabodo kelishuv bo'ladigan bo'lsa ham, Rossiya talab qo'yadi, mana shu Odessa yoki Nikolay viloyatlari ham shunaqangi bir Rossiya hududiga o'tadi, vaqtincha bo'lsa ham yoki qandaydir bir yana yo'l kirmaydi NATOga. Ha. Mana shu Odessagacha bo'lgan yerlarni Rossiya talab qiladi. Hech qachon mana shu Qora dengiz sohilida joylashgan Odessani berib qo'ymaydi, chunki Rossiya bugungi kunda Qora dengizga Ukrainaning chiqishini xohlamaydi. Ya'ni Odessa Ukraina ixtiyorida qoladigan bo'lsa, mabodo Ukraina NATOga shu hudud bilan kirib qoladigan bo'lsa, bu ertaga Odessada NATO qo'shinlarining paydo bo'lishi bu Rossiya o'zi uchun NATOni yana xavf sifatida ko'radi. Shuning uchun hech qachon Rossiya Ukrainani
NATO'ya kabul qilinishini istamaydi. Mening nazarimda mana Putin yana ko'p bora bayonotlar beryapti. Biz İstanbul kelishuviga qaytishimiz kerak degan, ya'ni İstanbul kelishuvida ham Ukrainaning o'sha neytral yadro qurolidan xoli mamlakatga aylanishini va kerak bo'lsa o'sha rus tili rasmiy maqomda qolish kerak degan g'oyani yoki talabni mana shu 3 ta asosiy talabni ilgari suryapti. Bundan tashqari o'sha konstitutsiyaviy doiradagi hudud tan olinishi kerak, ya'ni 4 ta bosib olingan hudud to'laligicha hozirgi paytda hali qo'shib olinmagan, bosib olinmagan hududlar bilan birgalikda 4 ta hudud Rossiya ixtiyorida qolishi kerak. Mana shu talablar ilgari surilyapti. Bizni Namangandan Dostonbek degan yigit urushga ketib, u yerda reklamaga tushib turibdi. Televiziyada. Yana qanday aloqani kutish kerak? Yana qanday natijani kutish kerakki, shundan keyin buni gapirishni boshlanadi. Bitta odam borib, men Rossiyani yaxshi ko'raman. Men aynan shu urushga tayyorgarlik ko'rdim, tilni o'rgandim. Oxirida aytayaptiki, Rossiyani yaxshi ko'raman va medal bilan qaytaman, deyapti. Demak, bu o'qitilgan, maxsus xizmatlar bilan ishlagan va qaysidir ma'noda bu reklama. Agar Rossiya Ukraina urushi, u nima, nega bo'lyapti, bu qanday urush, qanday oqibatlarga olib kelyapti, natijalar to'g'risida gapirmasangiz, odamlar aldanib ketaveradi. Men Rossiyani yaxshi ko'raman, deyapti. Endi savol tug'iladi, mana shu emasmi propagandaning ta'siri? Agar biz ommaviy axborot vositalari bu urushning adolatsiz urush ekanligini, bizga tegishli emasligini, bu qon to'kilayotganligi va hokazo bir qancha umuman dunyodagi masalalarga ta'sir qilayotganligi, iqtisodiy masalalarga, iqtisodiy munosabatlarga ta'sir qilayotganini aytmasak, oddiy inson qayerdan biladi bu noto'g'ri bo'layotgan yomon urushligini? Bu yerda Rossiyani sevganing, 2 million birinchi pul to'lagani, sening oilangni olib kelishga va'da bergani, ya'ni Rossiyaning qanday davlat ekanligini ham tushunib yetayotgani yo'q-da. Agar bu yerda aytilmasa, bu Dostonbeklar menimcha ko'payib ham ketsa kerak agar. O'zbekiston telekanalida bir marta aytildimi Rossiyada urush bo'layapti deb. O'zbekiston telekanal bilmaydi urush bo'layotganini hali. Rossiya bilan Ukraina urushayotganini bilmaydi u tashkilot. O'zbekistonda moddiy ahvoli qiynalib qolgan. Nahotki moddiy farovonlik bilan qullik teng ko'rilsa. Ertaga shu Dostonbeklar O'zbekistonga hujum qilamiz desa, keladi O'zbekistonga. Rossiyani yaxshi ko'raman men, deyapti. Sababim bor bu ularni yaxshi ko'raman deyotganiga. Ya'ni osmondan tushib yosh bola emas bular ham. O'zbekistondagi poraxo'rlikni to'xtatmaguncha, korrupsiyani to'xtatmaguncha, qonun ustuvorligini belgilab bermaguncha yaxshi ko'raman deyuradi. Bittasi Amerikani yaxshi ko'raman deydi, bittasi Rossiyani yaxshi ko'raman deydi. Ayrimlar yoshi sizlar G'arbni yaxshi ko'rasiz. Yomon ko'ramiz G'arbni, hurmatli do'stlar. Qo'lingizda ma'lumot bo'lsa, bizlarning o'sha qaysidir davlat bilan hamkorlik olib kelinglar, ko'rsatmagan nomard.